Bunday holatni ko'rib barchani dili xira bo'lishi tayin. Mana shunday ko'ngilsiz holat sodir bo'lishiga velosipedchining qoidalarga amal qilmaganligi va haydovchining e'tiborsizligi sabab bo'lgan. Bugungi kunda Farg'ona viloyatida so'nggi vaqtlarda velosipedchilar ishtirokida tez-tez sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari sabablari o'rganilib, ular bilan profilaktik ishlar yanada kuchaytirildi. Umuman qorong'ida qop-qora kiyim olgan velosipedchini haydovchi ko'rmay qolib turib ketadi. Shuning uchun yangi yo'l harakat qoidalariga ham kiritilgan velosipedchi tungi vaqtda harakatlanganda agar qatnov qismida harakatlanib turgan bo'lsa, nur qaytaruvchi nimcha kiyib olish sharti belgilab qo'ygan. Haydovchilarga avtomobil boshqarish huquqini beruvchi haydovchilik guvohnomasini olish uchun ma'lum bir o'quv mashg'ulotlarida ishtirok etib, qoidalarni mukammal o'rganishi lozim. Shu kabi velosiped boshqarish uchun ham belgilangan qoidalar mavjud. Lekin ming afsuski, ayrim qo'shtirnoq ichidagi velosiped haydovchilar ushbu talab va qoidalarga amal qilgilari kelmaydi yoki ushbu qoidalarni bilmaydi. Assalomu alaykum. Yo'l patrul xizmati inspektori Savtor Hojiboyevman. Sog'lik salomat tilayman akajon. Siz bilan bo'layotgan muloqotimiz yozib borilyapti. Yo'l harakati qoidalarining 168-bandini buzayapsiz akajon. Piyodalar o'tish yo'lagidan o'tayotganingizda akajon, velosipedda yetaklab o'tishingiz kerak. Bag'dan kelishingiz o'zi ham qoida buzarlik bo'ladi akajon. Qarama qarshi harakatlanib kelyapsiz. Mumkin emas akajon. Bo'ldi bo'lmasa bundan keyin yo'qmi? Yo'l harakati qoidalariga ko'ra yo'lning qatnov qismidan, shu jumladan piyodalar o'tish joyidan velosipedlarni boshqarib kesib o'tish taqiqlanadi. Siz holatingiz bo'yicha kecha shu yerda avtoavariya berganmiz. Bitta bolani tan jarohati yetkazib, bitta transport vositasi urib ketgan. Xuddi sizga o'xshab yo'lda qatnov qismiga velosipedni minib chiqqanligi uchun bo'lgan shu holat, to'g'a? Kattami yoki kichikmi, yoshmi, qarimi, barcha harakat ishtirokchilari qoidalarga amal qilmasa, ko'ngilsiz holatlarga duch kelishi mumkin. Inspektorlar velosipedchilar bilan olib borgan tushuntirish ishlari davomida ularga o'z hayotlarini xavf ostida qoldirmaslik uchun har doim qoidalarga amal qilgan holda harakatlanish lozimligini yetkazishdi. Yo'lni kesib o'tishda qoidalarni buzib kelayotgan mana bu velosipedchi yana bir qoida buzarlik sodir etib kelayotganligi ma'lum bo'ldi. Velosipedli ichimlik iste'mol qilganlikda gumonlanyapti. Velosipedli ichimlik iste'mol qilib, velosiped boshqarish ham mumkin emas. Xo'p, chunki siz velosiped ham transport vositasi hisoblanadi. Avtomobil o'zida harakatlanadi. Nima ichdingiz? Vino ichdim. Hali baniyadan keyin. Baniya qilamanda har shanba. Vino ichdim. 2 ta piyolada vino ichganman shu uyda borida qolgani. Endi hozir ovqatga shu bitta aroq olib qaytayotgan joyimiz. Tibbiy ko'rik natijalari gumon to'g'ri ekanligini isbotladi. Velosipedchi jarima jazosiga tortildi, lekin inspektor velosipedchining harakatini to'xtatib qolib, balki uning hayotini saqlab qolgandir. Nima bo'lganda ham barchamiz oilamiz va yaqinlarimiz bag'riga sog'-omon yetib borishimiz uchun yo'l harakati qoidalariga amal qilishimiz lozim.